zavodda ish qaynayapti. İşçilarimiz pet qilmayapti. Yana bir 500 kishini olsammikan ha? Boyaga sizga yarashadi. Tunov kuni boyakam 10 ta xonadonga bozorlik qilib berdilar. Ha, boy, siz ham bir menga o'xshab kambag'allarga yordam qilib turmaysizmi? Faqat pulni tiqurmaysiz. Ha, vaqt soati bilan de qo'shni. Qo'shni? Pul yo'q deysiz. Ukizni to'yiga bunaqa shohxona dasturxon qatta yo tilla pulla topib oldingizmi nima abbal? Nima deganinglar bu? Aynan shu dasturxonni onamdan keyin bitta bitta ukamni uylantirishim kerak. Kunini belgilab qo'yganmiz. Pul topa olmayapman. Yo'q, ilojisi yo'q. Hali rahmat. Nima bor? Assalomu alaykum aka. Biz Golden Lux Catering xizmatdan keldik. Biz sizni to'yingizga o'tkazib bergani keldik. Boshdan oxirgacha o'zimiz xizmat qilib beramiz. Siz hech narsaga og'ri bo'lmaysiz. Mana bunga pulim yo'q, aka. Aka, xavotir olmang. Hammasini puli to'langan. Aka, mana xizmat haqingizni faqat manligimni hech kim bilmasin, xo'p? Rahmat. Voy, qo'shnim ekan-da, baraka topsin. Kimdir yaxshiligini oshkora, yana kimlardir pinhona qilar. To'ylar maro bo'lsin, qo'shni.